Butun boshli katta yo'l sizlarniki, обзор esa maniki. Damaschilar, sho'ttamisizlar? Bu toychoni Vodiy go'zali degan nomi ham bor. Vaqtida номер 1 mashina edi. Nimani kutyapsizlar? Bu haliyam номер 1. Tagiga иномарка olgan брат lar ham vaqtida Damas orqasida sakrab-sakrab yurishgan. Damasni pul topadigan mashina deysizlar-yu, lekin просто так ka olib olib, unga mehr berib qo'yadiganlar ham yo'q emas. 38 ta jaydari ot shu mashinani ichida turibdi. Motor shundoqqina tegizda joylashgan. Bu degani 365 kun обогрев сиденья doim sizda yoqiq bo'ladi. Kelajakni o'ylab shunaqa qilishgandek. Boshqa mashinalaringiz yo'q bo'lsa bo'lib ketadi, lekin Damas abadiy. Bu videoni Damaschi takoy akalarimizga yuborib qo'yamiz.